Kichik Mirobod 87-manzilda joylashgan Geniumning navbatdagi filiali siz uchun tayyor, ishga tushgan va farzandlaringizni bemalol ishonchli qo'llarga topshirishingiz mumkin. Videoni to'liq обзор ini oxirigacha ko'ring. Safinchika. Azizlar, aynan Genium bog'chasida farzandlaringizni 1,5 yoshdan 7 yoshgacha berishingiz mumkin va bu yerda 5 mahal ovqat, yasli guruhlarga shaxsan o'zim egizaklarimni ishonchli qo'llarga topshirganman. Aytgancha, tarbiyachilar aynan mutaxassislar, professional tarzda tanlangan va sizni farzandlaringiz bilan alohida alohida shug'ullanishadi. Xuddi meni farzandlarim bilan bittaga bitta individual shug'ullanishgani kabi. Aynan Geniumning Mirobod filialida 6-7 yoshdagi farzandlaringizni bemalol topshirishingiz mumkin. Bog'cha opalari maxsus mutaxassislar va sizni farzandlaringizni maktabga ham tayyorlab berishlari mumkin. Ya'ni почемучка si ham bor. Oxirigacha ko'ring. Родительская страничка. Ha, aytgancha, bu bog'chada nafaqat 5 mahal ovqat, yasli guruhlar, почемучка lar bilan birgalikda sizni farzandlaringiz rus tili va ingliz tilini ham o'rganishlari mumkin. Undan tashqari basseyn, gidrovanna, tuzli xonalarimiz, musiqa, raqs, hammasi bor. Aynan bu sharoitga, menimcha, qo'yilgan narxlar ancha hamyonbop. Geniumda barchangizni kutamiz. Ko'rishguncha.